Mana do'stlar, sizlarga Optim Akfa joyimiz qancha miqdorda kerak bo'ladigan bo'lsa, shuncha miqdorda qilib berishargan. Biz Farg'ona viloyati Bog'dod tumanidagi Optim Akfalar sotiladigan Baxtinur joydamiz. O'zi akalarimiz uka kecha video olib ko'rsatganlaringda 4 ta katta mashinamizda yuk kelgan edi. Yurgani joy qolmadi, oyoq qo'ygani deyshodi akalarimiz. Mayli vibr oz bo'lsa ham sizlarga Akfa narxlarini ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana bunday ko'rinishdagi fortichkalarimiz 150 ming so'mdanligi ham bor ekan. Xullas biz ichkaridamiz, tashqariga chiqamiz. Sizlarga har bitta Akfa turlarini narxlarini ko'rsatib o'tib ketamiz. Bu yerda ham Akfalar yangi, ya'ni MDF eshiklarni ham tomosha qilasizlar. 400 ming, 450 mingdan akalarimiz o'zlari ishlab chiqarishar ekan. Bir oyda 20 ta katta mashinani Akfalar kelar ekan. Xullas, men o'zim aslida buncha ko'p Akfani ko'rmaganman. Yana tovar ozligini do'stlar. Video tomosha qilinglar, tashqariga biz ketdik. Do'stlar, mana tashqaridan videolarimizni boshladik. Baxtinur Orientor, Bog'dod mosti jichi yurganlaringda, ya'ni chap tomonda. Dastavkaga mashinalarimizdan bor ekan, 5 tagina atiga. Bu yerda 3 tasi ekan, 2 ta labo narada Jigulimiz, yana bitta mashinamiz bor edi, labo. Endi ichkaridan Islom akamiz bilan birgalikda sizlarga Akfa narxlarini ko'rsatib o'tib ketamiz. Batta ozi shuncha bo'lsa, endi ko'p qancha bo'lar ekan Akfani? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Islom aka, charchamasdan. Siz aka, ishlaysiz yaxshimi? Tinchsiz aka, ishlaysiz yaxshimi? Aka, Akfa narxlarini boshlanishiga eng arzonlaridan boshlaylik, hamyon boblaridan. Nimalardan boshlaymiz birinchi bo'lib? Hammom eshiklaridan. Hammom eshiklari İçkarda ham bor edi-a? Bor, içkar. Uni ham bitta qilib ko'rsatamiz. Bular 92 metr, 72 metr. Bari bo'yi 2 metrgacha bo'lgan bir qanotli eshiklar borki, hammasi narxi bir xil, 590 ming so'mdan. 590 ming. Materiali qalin 4.5lik profildan. Agar kimgadir arzonroq desa, yubqasidan bor tepada, ularning narxi 560 ming so'mdan, 4lik profilda. Buni nechchi? Bular 72 metr. Buni narxi necha pul? Bular ham o'shanaqa 590 ming so'mdan. Ruchkalari bosma ruchka. Toshkent. Tayyor hamma yo'g'i bilan. Hamma yo'g'i kompleks beriladi. Chalata qulupi. Aha, hamma yo'g'i kompleks. Hozir bunisi ham 590 ming, bunisi ham 590 mingmi? Aha. Endi kichkinasi kattalisi ham shunaqa ekan. Bo'yi 2 metrgacha bo'lgan, bir qanotli eshiklar hammasining narxi shunaqa. Batta hozir firmasi ich qulup, batta ham farqi yo'qmi firmasi? Yo'q, ular bir xil. Aliprof, Kasprof, Aldelux, bular hammasi 4.5lik qalin profil. Aynaga qora choroq qilib bersangiz, endi bu oq ekan hammomga. O'zgartirib beraverasizlarmi? O'zgartirib beraveramiz. Talabga qarab aytaman. Endi batta endi bu faqat hammom uchun deyilmagani, boshqa joyga ham qo'ysalar bo'ladi. Endi soddaroq tilda sizlarga tushuntirib beryapman. Bu yerda Alu Best degan firmaniki ham bor ekan. Bu yerda bo'yi necha mana ulari? Bular 90 220, 230, 240 promogli eshiklarimiz. 730 ming so'mdan bularning narxi. 730 ming so'mdan. Ular ham o'sha qalin 4.5lik profildan. 230 gacha bir xil narx bo'ladimi? 240 gacha. 240 gacha. 220, 230, 240. Yana 70, 80, 90. Farqi yo'q. Hammasi batta yangi. Ishlatilmagan. Yo'q, yangi. Tushunarli. Hammom eshiklar o'ng tomonda ham bor ekan. Hozir fortishka deysizlarmi, rom deysizlarmi, hammasini ko'rsatib o'tib ketamiz. Bularchi aka. Bular ham o'sha 80 ga 230 narxi shunaqa. Bular alyuminda. Alyumin, mana profili qalin profil shu, 4.5lik profil. Qalin profil. Aha. Bularda inokslarichi? Yo, inoksdan profilda yo'q, romlarimizda bor inoksi. Romlardan ham ko'rsatar ekanmiz. Ko'rsatamiz. Batta aka, kimdir sifat tomonlama gapiradi, shu tomonlama haqida gapirsa, yaxshi yomon tomonlarga kafolat bormi yo'qmi, nima qanaqa beriladi? Bitta razmerdagi romimizni 3 xilidan bor, arzon, keyin o'sha sifatlar qimmatrog'idan bor. Romlarda? Eshik ham shunaqami? Eshiklarda ham shunaqa, yubqa profillisi, qalin profillisi bor. Narxi o'shanga qarab o'zgaradi, orasidagi tafovuti 50 ming 60 ming farq qiladi. Oho, batta ham bor ekan-da. Hozir men u ichkaridan olodim. Operator akamiz u tualet tomidan video qilib beruvdilar. Batta ham bor.
Bu ranglarizchi aka? Jigar ranglarimiz ham shunaqa, bo'yi 2 metrgacha bo'lgan, bir qanotli eshiklari, hammasi 800 ming so'mdan. Hozir oqa bilan farqi bo'ladimi? 200 ming so'm farq. 200 ming so'm. Qorasida farq 200 ming. Hozir 2 metrdan oshiqgacha bo'yi balandi. 2 metrdan oshiqlari 1 million so'mdan. 950 ming so'mdan. 950 ming so'mdan bu mebel rangi deyiladi, to'g'rimi aka? Jigarrang. Jigarrang. Hozir orqa tomonga o'tamiz. Yo, ba'zan ko'rsataylikmi? Xo'p, derazalarni ko'rsataylik. Romlarda. Do'stlar, ichkariga o'tamiz. Videoda boshida aytganimda 450 mingdan boshlanarmidi MDF-lar aka? MDF-larimiz 450 ming. Bu pattalikning derazalarni ko'rsataylik. Hozir sexga o'tamiz. Romlarga o'tamiz, aka. 1 ga 1.5 materiali plast, oynasi qavat 3.5 ga 3.5 qalin oynakdan. Profili 6 minlik qalin profildan profili. Buni oynasini orasiga oynasini oralasiga gubka qo'yilgan. Gubka. Shuni butil qo'yilgan, germetiklangan tellashga qarshi borlari ular 650 ming so'mdan. Ularning narxi 550 ming so'mdan. Razmeri nechagacha o'rda nechiligi? 550 minggacha. Bu ham bir xilmi? Biri 10 ga 90 ga 1.5 dan biri 20 ga biri 60 gacha narxi bir xil. Narxi bir xil. Orqa tomondagilarchi, bularchi aka. Bu jigar ranglarimiz ham hammasi razmeriga qarab, bular ham hammasi oynalari 2 qavat germetik qilingan. Oynasini bir qavati oq, bir qavati jigar rang. Oynasini orasiga butil qo'yilgan. Nikelga o'xshaydigan o'z narsasi bo'ladi, germetiklangan, tellashga qarshi dori o'shani ichiga solinadi. Qanchadan bular? Bularning narxi mana ular 130 ga 170, bularning narxi 1 million so'm. Bu 1.5 ga 1.5 ga 1.5. Bular 950 ming so'mdan. Narigilar o'sha 120 ga 160. Ularning narxi 800 ming so'mdan. Acha bu eshigi qanaqa narsasi ochiladi? Oddiymi? Hammasi bir taraflama, o'ng tarafga ochiladi. Xuddi shu eshigini ham baqa ochilib turib, ham bunaqa narsasi ochiladigan bo'lar ekan. Yo'q, unaqa mexanizmlar yo'q bizda. Yo, zakaz qisiq imzo beramiz. Qo'yib beraveramiz. Ustiga 200 ming atrofida nima mana vazifasi bo'ladi. Chatdagilar ham xuddi shundan ekan. Bularchi bikolar. Bu bikolar biri 10 ga biri 60. 620 ming so'mdan bular. 620 ming. Ichkarida juda ko'p edi shundan. Inoxchi mana ular. Bu inokslarimiz ham o'sha 550 ming so'mdan. Orasiga gubka qo'yilgan oynakni birlashtirish uchun bularga. 550 mingdan. Firmasida farq qiladimi? Romda qancha kafolatlar mana? Qanaqa bo'ladi o'zi? Jigar ranglarimizga, romlarimizga 6 oy kafolat beramiz. Endi kafolat deganda nimasi kafolat beradi? Yo, egilish, bukilishiga? Ha, shu 6 oy ichida, xudo xolasa endi turaveradi, shu 6 oy ichida bir narsa bo'lsa qaytib olinaveradi agar romlar. Ammo gap yo'q shunisiga aka, qoyil qoldik. Ichkariga hozir o'tamiz. Tashqaridagilarni ko'rsatib ketaylik. Asosiysi fortishkalar kelyapti batta. Fortishkalarimiz 150 ming so'mdan 330 ming so'mgacha 28 xil razmerda fortishkalarimiz bor. Fortishkalarimiz alyuminiy ham bor, plastmassa ham bor. Plastmassa abiyom ko'proq. Bular 60 ga 40. 180 ming so'mda. Eng xadoy razmerlarimiz shular. Xadoy. Batta alyuminlilar 150 mingdan tanlab olinaveradi. 6 xil razmerda alyuminlardan bor. 6 xil. Tashqaridagi romlarimizchi? Tashqaridagi mana shu inox yassaviplarimiz ana 120 ga 160. Ularda oyna 2 lik yupqa oynakdan buniki. Bu shuning uchun 580 ming so'mdan. 580. Ular bor. Ular 130 ga 150. Ular 650 ming so'mdan bularning narxi. Inoxdan. 650 emas 100 ming farqi bo'layapti ekanda. Hammasi razmeriga qarab, profiliga qarab bo'ladi. Do'stlar, endi sizlarga MDF narxlarini ko'rsatib o'tib ketamiz. Islom aka, o'zingiz nechidan beri Akfa bilan shug'ullanasizlar? Biz 2 yildan beri. 2 yildan beri. MDF-chi? MDF-da yaqin 9 oy atrofida bo'ldi. Nechqa batta vibrlari bor? MDF-larimizdan. MDF-lar har xil, haytek, gulli, gullini nimasini tanlab olishaveradi. Razmerlari narxi bir xilda. Narxi bir xilda? Aha. Albatta ham akva bo'lib ketibdi. Shu jigarrang eshiklarimiz mana promogli eshiklar. 220, 230, 240 jigarranglarimiz. Mana shular. Shular 950 ming so'mdan. 950 ming so'mdan.
Qoyil, Viber xullas bomba. Hozir shuncha bo'lsa, hozir ichkariga kiramiz aka. Bu MDF'larimiz mana. Gullari har xil, haytdek gullar bor. Promoga borlari narxi 520 ming so'm, 220, 230. Qo'l bilan ko'rsataylar, qaysi birlar? Mashinalar 220. Manular. 220, 230 lar narxi 520 ming so'm. Bo'yi balandligi 240 lari 540 ming so'mdan. 540 ming so'mdan. Gulini tanlashsa bo'ldi, xudo xolasi Viber bor. Bu ham MDF, mana. Mana mana. 1 yildan keyin bir joyga ko'chib ketdi deysa, qaytarib olib kelib berishaveramiz, almashtiraveramiz. Hozir 520 minlik eshikka hozir garantiya berilyaptimi? Aha. 1 yilga. 1 yilga xudo xolasa garantiya. Lekin bular shunday korobkani o'zi ruchka, zamok, oshiq-moshiqlar olishadi. Agar olamiz deysa, o'zimizda ham sotuvda bor bunlar narsalar. Lekin shu holatda ham nechta rangi bo'lyapti? Yo'q, bitta qorasini ko'rdim, oqi, seri, oq, jigarrang, shu, keyin gulli. 6 xil rang bo'lyapti shekilli, adashmasam, mana. Bunisi ich qanotlimi? Ich qanotlarimiz 820 ming so'mdan MDF'lar. Uni ham har xil rangdagisi bor. Razmeri necha bo'lyapti? Razmeri 1.10 ga 220, 230 lar. Ha, ichkariga kiryapmiz. Aha. Sizlarga boshqa turdagini ko'rsatamiz. Romlarimiz bor ekan. Mana MDF romlarimiz bor 500 ming so'mdan. Eshiklarimiz bular promoksiz. 85 ga 2 metrlik. Aynaga bo'ladimi aka? Yo'q, oynagini o'zlaridan nima qilishadi. Agar qo'yib bering deysa, pulini kelishib qo'yib beraveramiz. Nechta qo'shiladi oq oynak oddiz? Oq oynak 100 ming so'm atrofida qo'shiladi bular. Sal mana bunaqa ranglilar ichi aka. Bunaqalari 120 ming atrofida bo'ladi. Aynaga qo'shiladi? Aha. Bunisi chima kichkinasi aka. Ular 450 ming so'mdan. Ruchkasi ham bor ekan aka. Polni ishlatib nima qilib beramiz o'zimiz. Shu faqat olib borib o'rnatib qo'yishadi. Hozir kichkina razmerlari ham bormi aka? Ha, MDF 70liklari bor. Haytek deyladimi bu ham? Yo'q, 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 bu haytek deyilmaydi. Ha, mana bular haytek. Aha, o'shalar haytek. Tushunarli. Bular qanchadan aka? Bular 420 ming so'm. Bular promoksiz, eni 85 ga 205. Mana kichkinalari narxi 420 ming so'm. Bu kattalari bulari 450 ming so'm. 450. Aha. Vau, vaşe. İçiga 6 qator rayka qo'yilgan. 450 mingga endi feshi olmasan, 2023 yil 21 asrda shunaqa narx. Juda arzonda do'stlar. Mana bular haytek fason. Endi pastdagi nomerni ko'ryapsizlar. Endi feshi va akva so'raganlar uchun mana agar stanogimiz ham bor, eshiklarni qisqartirib kesib beringlar deganlarga shu kesib berish xizmatlarimiz ham bor. Gradusga qo'yib, aka. Qanday holatda bo'lsa qilib beramiz, xohlasa.